O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 21-iyundagi Oliy Majlis Qonunchilik Palatasining 20-chi yalpi majlisida juda katta mana shu topshiriq berildi. Mana shu xotin-qizlar qo'mitalariga, qolaversa mana shu jamoat tashkilotlariga, davlat, nodavlat tashkilotlari tomonidan o'sha joylarda xotin-qizlarni, yoshlarni bandligini ta'minlashga, chet davlatga ishlash uchun chiqib ketayotgan fuqarolarimizni qaytarish choralarini ko'rish. Buni chorasi faqatgina bitta narsa bo'lishi mumkin. Shu joylarda tashkil etilayotgan ishchi o'rinlari. Demak, o'sha uzoq hududlarimizda, tumanlarimizda fuqarolarimiz, ayniqsa xotin-qizlarimiz, yoshlarimiz chet davlatga nima uchun chiqib ketadi? Ularga ish o'rinlari bandligi ta'minlanmaganligi natijasida chiqib ketyapti. Shu boisdan ham mana bizni Pastdarg'om tumanimizda eng chekka hududlarda ham mana shu tikuvchilik sexi deymizmi, hunarmandchilik asosida kasanachilikka jalb etish yo'nalishi bo'ladimi, fermerlik yo'nalishi bo'ladimi, qishloq xo'jaligi sohasiga xotin-qizlarni jalb qilish hamma sohada ham yagona topshiriq berilyaptiki, mana shu qolaversa tumanimiz hokimi tomonidan ham aniq maqsadli rejalar amalga oshirilishi natijasida har bitta hududda bittadan tikuv sexlari ochilishi, qolaversa mana o'zlaringiz ko'rib o'tgan mana shu krossovka ishlab chiqaradigan seximizga ham 65 ta ishchi o'rni yaratilgan bo'lsa, shularning 45 nafarini xotin-qizlar va yoshlar tashkil etyapti. Ayniqsa o'sha yoshlarimiz, xotin-qizlarimiz bandligi ta'minlansa, oylikni o'z vaqtida olsa, ularni nima deydi, o'zini oilasini boqish uchun imkoniyati bo'lsa, ular albatta chet davlatga chiqib ishlamaydi. Hozir xuddi shu chet davlatlarga chiqib ketayotgan xotin-qizlarni ishga joylashtirish, ularni ijtimoiy moslashtirish masalalari bu dolzarb muammo va bizni nima deydi, e'tibor qaratadigan muhim masala hisoblanadi. Hozirgi kunda aytishim mumkinki, mana biz 2019 yilda 8 ta sex tashkil etish belgilangan bo'lib, shuni mana 6 oy mobaynida 4 tasi tashkil etildi. Mana yana 4 tasini 2019 dekabr oyigacha tashkil etib, tuman hokimligini sa'y-harakatlari bilan ishga tushirishni rejalashtirganmiz. Xuddi shunday sexlarni, ishlab chiqarish korxonalarini ko'paytirish orqali biz chet davlatga chiqib emas, o'sha topayotgan mablag'larni o'zimizni hududda ham, o'zini uyida oilasidan ajralmagan holda topishlarini imkoniyatini yaratmoqchimiz.